biznesga -ki kirib kelishimga mardikor -ki, og'aynimni -ma? gapi <gâpa>, katta ta'sir ko'rsatgan beshta til bilaman man aqlli bolaman hamma mani qidirib yuribdi xohlasang mana gruzchik bizaga yetishmayapti ke dedi judayam nafs oniyatimga tegib ketdi gitt. baribir tanish bilish katta rol o'ynayri ekan pasportim olib qoldi kutib tur dedi o'n besh kdan keyin o'zbekistonga deport shundoq no, yuragini ushladim buyuk buyuk odamlarni gapini eshitganingiz bilan sizga bir foyda berib qo'ymaydi u o'zi hali bir biznesni bir qilib qotirib qo'ymagan xitoyni eng arzon o'yinchog'i o'n um ming so'm turibdi bizanikini sir yo'si ikki mingga aylanyapti mana zo'r biznesedim igrушки o'zbekiston dedi Анварчик, ти чу, давай пренеси нам арбузи, пренеси, дыни, пренеси, помидори хотя бы пренеси до коя. Какво Како и да идат? го, о, кара узбеки же свари дома, узбеки, алиса. Ти ти чу, Анварчик, давай приезжай да да. Топ-топ. esimda 12 yoshga to'lganimda adam tug'ilgan kunimga mana shunaqa o'yichoq olib bergan edilar o'sha rosa xursand bo'lgandim endi ko'chadagi o'rtoqlarim bilan mazza qilib conterstrak o'ynayman de lekin bilasizmi nima o'sha kunni o'zida bilmasdan ustiga o'tirib ikkiga bo'lib qo'yganmanda o'yinchoqni Adam shunaqa jahllari chiqqan endi endi meni xursand qilmoqchi bo'lganlar men bo'lsa parод qilib qo'yganman endi nasibde nima deysiz uzr berilib ketdim yo'q bugungi ko'rsatuvimiz o'yinchoqlar haqida emas O'z umuman bugungi ko'rsatuvimizni rejalashtirmagan degan. yaqinda bitta inson bilan tanishib qoldim va u inson bilan gaplashganimda o'zimga shunaqa ko'p foydali ma'lumot oldimki bu odam bilan albatta intervyu qilish kerak ekan deb o'ylab qoldim ko'p cho'zib o'tirmayman ha? gapni hammasini o'zinglar ko'rib olasizlar bitta narsani ayt olamanki bugungi ko'rsatuvimizni ko'rishga ketqizgan vaqtingizga achinmaysiz xudo xolasa. va an'anaga ko'ra iltimos videoga layke bosish sizdan chiqmasin to'g'ri tushuning biz youtubeda ishlayapmiz va bu platformani algoritmlariga moslashishimizga -ge to'g'ri keladi sizlarni layk like va izohlaringiz bizani mehnatimizni ko'proq odam ko'rishiga yordam beradi rahmat man anvar abduqayim yoshim o'ttiz to'qqizda biznesga kirib kelishimga e, studentlik paytimda e, bir og'ayni mardikor og'aynimni achchiq gapi katta ta'sir ko'rsatgan yoshligimdan ko'p kitob o'qirdim e, ilm fanga qiziqaredim katta bo'lganimda o'sha professormi kimdir davlatda tashkilotlarda ishlab katta lavozimda ishlayman deb niyat qilgan edim lekin keyin e, vaqt davomida ko'rdimki e, faqat ilm olishlik bilan faqat kitob o'qish bilan katta yutuqlarga erishib bo'lmas ekan inson o'zini e, orzulari bilan hayotda realligi orasida juda katta farq bor ekan hayotimdagi kulminatsion nuqtani hozir aytib beraman juda e, qiziq bir voqea bo'lgan birinchi kursda o'qiyotganimizda hamma bolalar endi kelib o'qiydi boshida olti oy shu birinchi semestr tugagandan keyin ko'pchilik bolalar o'qigisi kelmay yoki pul topolmay qiynalib o'qishdan ketib qoladi yoki sirtqi bo'limga o'tkazardi bir og'aynim sirtqi bo'limga o'tib o'zi o'rizorga arava itarishga mardikorchilikka ishga chiqib ketgan sababi o'sha moddiy tomondan unga pul yetishmovchilik bo'lgan man lekin o'qishni davom ettirganman bi yildan keyin qarasam shu bola o'zi bir do'konda sotuvchi bo'lib ishayotganini eshitib qoldim ikki yildan keyin u o'zi do'kon ochib o'zini do'konida pul topishni boshlaganini eshitdim va oxirgi yili o'sha o'qishni tugatayotgan paytimizda diplom ishida biz bolalar bilan endi bir narsani muhokama qilib turgandik man ularga bir berilib gapirib turgan paytimda shu og'aynim kelib qoldi tikodade tushib mensimasdan kelib ha hali gaplashib turibsanlarmi deb bir mensimasdan bir odamga bir munosabatda bo'l anvar haliyam gapiryapsanmi san somkangni qara haliyam o'sha birinchi kursda o'qib yuradigan katta katta a kitoblaringni o'qib yuribsanmi mana man mardikorchilikdan boshlab hozir do'konim bor mashinam bor zo'r pul topyapman oyiga ikki uch ming takka topaman ukam deb a mensimasdan shu turtki silab gapirdi juda og'ir botdi shu shunda o'yladimki demak qanchalik ko'p kitob o'qish bu foyda lekin qanchalik kitob o'qiganingiz bilan bu sizga hayotdagi maqsadlaringizga erishtirmaydi deb xulosa qildim to'g'ri bu balkim o'sha paytda yosh bo'lganmiz aniq bir fikrimiz tajribamiz bo'lmagan lekin bu juda katta manga hayotda turtki bo'lgan man o'zimni xorlangan deb his qilganman va o'sha kuni xafa bo'lib uyga qaytib ketdim o'sha sumkamda og'ir shu ingliz tilidagi kitoblarni o'qib endi diplom ishim shu olib kitobimni shu otdim xotinimga qarab Edim, yam, bu, e dedim kitobdiniham qursin bol dedim man ilm fanni kitobni to'xtatib turaman ozgina vaqt may endi ishlab pul topaman xotinim bo'lmasa dedim bu stipendiya bilan yoki bir bunaqa qo'shimcha tarjimonlik bilan yaxshi pul topib bo'lmas ekan bitta mardikor kelib mani bugun ustimdan kulib ketdi deb juda qattiq xafa bo'ldim keyin ertasigayo endi diplom ishini ham qilib bo'lgan edik darhol shu ish qidirishga harakatiga tushdim o'zim o'yladimki ma bi ma ma man endi beshta til bilaman man hammaga kerakman man aqlli bolaman hamma meni qidirib yuribdi institutlarga hozir institutni tugatgan bu zo'r bola ekan birinchi o'rin bu hammaga kerak deb o'yladim vaholanki bu eng katta xatoyim edi man colgate firmasiga nestele firmasiga coca cola firmalariga borib murojaat qildim ular hammasi student tajribasi yo'q deb e oldidan dajе ketkizib işte, yuborishdi rezyumemni olmasdan keyin turk tili bilganligim uchun turklarni firmasiga ham borib ko'rdim ko'p til bilaman turkcha inglizcha ruscha sizlarga foydali bo'laman katta oila ham kerak emas desam am o'shada kein gaplashishn ham xohlashmadi rezumemni işte olib qolishdida keyin pastdag bir odamni oldiga tushirib yuborishdi u işte. odamga man shunaqaman desam bu eshitmadi hamda turk odam oy talaba buyoqqa dedi xohlasang mana gruzchi bizaga yetishmayapti kel dedi gruzchilik qilasanmi dedi u juda yam nafs onatimga tegib ketdi shunaqa asablarim buzilib ketdi o'sha kuni keyin uyga qaytib keldimda bunaqa bo'lmas bu, ekan anvar ya'ni san biliming bilan maqtanib yuraverishingni yig'ishtirgin eng past ishdan boshlab o'rganasan deb o'zimga o'zim so'z berdim keyin borib bir boshqa bir turk odamni oldida butigida mana shu gum deydi butigi shu yerda sotuvchi bo'lib ishga kirdim sekin sekin seni menejer qilaman deb va'da berdi bordim bir bir oycha ikki oycha ishladim shu kiyimlarni taxlash endi kundalik ishingiz mayda chuyda keraksiz ishlar bilan o'tardi judayam u ot yerda ham bir o'zimga yoqmadi o'ziga yoqmaydigan ishingizda hech qachon yutuqga erishmaysiz deb o'ylab darhol u ishni tark etdim u odam meni yaxshi ko'rib qolgan edi qol oyligingni ikki barovar qilib beraman muomalang zo'r ekan yaxshi sotyapsansan lekin baribir u ishda işte ko'nglim to'lmadi ko'nglim to'lmagandan keyin u ishdan ham ketib oxiri o'yladimki birovlarni yonida ham baribir ishlab qancha ishlab yuraman man o'zim uchun e, bir biznes boshlayde bir qilib ko'ray mayli e past ishdan bo'lsa ham shu bozorga borib sotuvchi bo'lib ko'raman qani shu odamlar qanaqa ishlayapti qanaqa qilib oddiy ippodromga chiqib yurgan bozorchilar boyib ketyapti a bu yerda biza shuncha kitob o'qib shuncha ilm olib umrimizni o'tkazib hech qanaqa oxirida mundoq qo'shsangiz bir dollar yoda tursin o'sha paytda bir so'm ham tayinli bir qo'limizga so'm ham tegmas edi juda qattiq xafa bo'ldim man bu yerda yursam o'qituvchi bo'lamanda maksimum dars berib domlachilik qilib beri yuramanmi deb xafa bo'lib ketdim qat'iy o'zimga qaror berdimki man bundan buyoniga bo'ldi bu, bu ilm fan yo'lidan ketmayman hech qayerda unaqa ofisda o'tirgan o'tiradigan ishlamayman işte, keyin qidirdim bir tanishim krishka chiqarar ekanlar bankaga yopadigan krishka shu krishka sexda mahsulotlarni yaxshi sotolmayotgan ekanlar gen. okay, yangi ochganlar ikki uch oy bo'lgan ishlari yurmayotgan ekan bordim aka dedim menga shuni bering man sotib beraman shuni faqat mani ertaga bo'rt qilib yubormaysiz so'z berasiz dedm mani xatoyim bo'lgan o'sha yerda kelishuv yozma ravishda kelishuv qolmagan keyin bo'ldi bo'ldi deb vadalarni qop qop berdilar keyin ikkita qop beraman sotib ko'r bo'ldi deb pulni berdilar keyin uyga borib bo'ldi man sizga pulni beraman adamlardan shu yuz dollarmi ikki yuz dollar, dollar pul olib ikkita qopini olib ortib mashinaga bitta moshina yolladim olib bordim bozorga gaplashib odamlar bilan bir o'rizorga borib bir tanishim ham chiqib qoldi o'zi ko'pchilik olmadi sababi hammasi o'zi qaysi qaysidir sex bilan ishlar ekan olmadim keyin baribir tanish bilish katta rol o'ynar ekan shu yerda bir, bir o'rtog'imni amakisi chiqib qoldi uni man tanirdim uyiga borganda e dedim palonchi aka dedim mana shunaqa shu chiqaravotgandim shunga ozgina yordam qilioring sotishboring endi studentchilik aka endi boshladim yordamingiz bo'lsin desam birinchisiga foyda qo'ymay beraman desam mundoq qarab turdilar ukam ke foyda kerak foyda ham qo'yaver edilar de faqat dedilar pulingni qilib berolmayman bir hafta sotilsa beraman dedi. Men rozi bo'ldim aka dedim soting deb ular o'sha sotdilar ozgina vaqtdan keyin keyin aytdilarki saniki juda sifatli ekan qalin temirdan chiqarib qo'yibsan uni sal yupqaqroq temirdan chiqarib ber arzonroq uchiramiz dedilar shu odam bilan gaplashishga yo'lini topish kerak edi. Men nimaga boshqalarni krishkasi yaxshi ketyapti meni ketmayapti desam saniki qalin deb aytdilar tanishimga aytdim manga qarang buni yupqa chiqarish kerak qalin chiqarsangiz ketmas ekan arzonroq bo'lsa ko'p ketadi keyin shu sal yupqaroq qilib chiqarib berdilar keyin olib borib uni sotdik u to'xtamay keta boshladi bir haftadan keyin yana uchta do'kon so'rashni boshladi to'rtta do'konga tarqatdim уже bitta kichkina moshina o'zida olib borardik boraredik o'zi kuchi yetmay qoldi keyin kattaroq gazelga orttirib borib butun o'sha yetti sakkiz do'konga tarqatib tashladim anai odam chiqarib ulgurmay qoldi zo'r bo'lyapti men ham yaxshi pul topa boshladim mazza qildi man birinchi topgan dollar o'zi ko'llejga ushlasangiz student odam yuz dollar mazzada u odam uchun voy dedim pul topsa bo'lar bo'larkanu deb qiziqib ketdim keyin bordim дальsшe yana shuni ikkinchi gazelga chiqqandan keyin borsam anai odam yo'q man katta partiya zakaz oldim sanga chiqarib berolmayman deb qoldilar shundoq bir muzdak bo'lib qoldimda keyin hayron bo'ldim nega unaqa qilyapsiz desam yo'q to'g'ri tushungim ma katta zakaz olib qo'ydim sangaqilib berolmayman dedir bo'ptiqchon qilib berasiz deam bir haftdan keyin dedi man bi hafta borib o'zimni ishlarmi qilib yuraverdim boshqa ishlarimni bir haftdan keyin kelsam yana bir haftdan keyin chiqarib beraman hayron bo'ldim bozorchilar ham telefon qilmayapti keyin bir bozorga borib xabar olin bozorga borsam hammasi do'konlarga o'zlarini jiyanlari borib tarqatib ketibdi keyin ular mandan qarzmi keyin bordim yo' aka qarzimni beringlar desam yo'q mol olib kelsang beraman deydi san u yerda ishchi ekansanku sotuvchi ekansan san o'zini egasi keldi egasi kelib tarqatib ketdi deyishdi rosa xafa bo'ldim bordim ular bilan keyin ozgina to'polon qildim nima qilyapsiz siz de man dedim va'da bergandingiz man sanga va'da bermaganman man sanga kichkina partiya ikkita qop ikkita qop sotasan deb berganman san butun bozorni egallayapsanku dedilar nima farqi bor sizga pulingizni oyapsizku mendan yo'q san deydi mandan arzonga olib bozorga qimmatga sotyapsan deb xullas ichi qoralik bo'ldi u kishi mani boyib ketadi deb ko'rolmadilar yerdan birinchi ming dollarimni topganman o'sha ishdan juda xursand bo'ldim lekin keyin hafsalampir bo'ldi va bildimki birovni biznesini kuchaytirish manga hech qanaqa foyda keltirmas ekan keyin bir qarindoshimiz nefti химиa firmasida tarjimon kerak deb qoldilar bir kun uch kun mehmonni olib yurish kerak ekan deb shu tarjimonlikka bordim ular bilan uch kun olib yurdim turklarni tarjima qilib berdim shu pulimni to'lashdi keyin shu ularga ham yoqib qoldi muomalam san juda zo'r tarjima qilar ekansan muomalang zo'r ekan kel bizaga ishga kir deyishdi ofisda menejer bo'lib ham tarjimon bo'lib ishlaysan deyishdi faqat har bitta tarjimo qilganingga puln to'laymiz deyishdi ularga ham выгодный edi yevrey inson edi u odam yahudiy millatiga mansub u odam bilan ishladik juda manga ko'p narsalar bilimlar ham berdilar ularni yonlarida ishlab o'zim ham ko'p narsa o'rgandim va ularga ham katta foydam tegdi korxonaga keyin ular bilan ma'lum bir vaqt ishlagandan keyin ularni partnyorligi mani ishga taklif qildi turklar ular o'zligini prestaiоmani preдstavitelь qilib ishga olishdi keyin turkiyaga olib ketib yevropaga olib borib mani o'qitishdi именnо shu nefti ximiya plastmassa sohasi bo'yicha o'zbekistonda to'qson to'qqizinchi yili sho'rton gaz zavodi ochilgan bo'lsa u to'rt yillardan keyin mana ikki yillarda keyin o'sha ikki ming to'rtinchi yilda bordim gollandiyani firmasida ishladim bu sohalarda tajriba oshirib o'zimni bilimimni boyitdim nechta tilni bilardiz bu paytda beshta til bilardim o'zbekcha ruscha inglizcha turkcha nemischa bemalol gaplashi bemalol gaplasha olardim shu beshta til bilganim ham katta foyda bergan gollandiya firmasiga ham shu nemiszcha bilganim tufayli olishgan va ularni ham o'sha katta xo'jayiniga mani muomalam o'zimni tutishim ish bitirishim faqat tarjima qilmasdan bizani foydamizga kerak bo'lsa xo'jayinni gapini u odamni psixologiyasidan kelib chiqib turib ko'ndirib berish qobiliyatim u odamga yoqib qolgan san mandan ham zo'r ko'ndirarekansan deb keyin ular mani lavozimimni ko'tarib yuborishdi o'sha mani ikkinchi omadim kelgan joy bo'lgan u yerda juda katta oylik to'lashardi shundan keyin u soha e, ham ozgina muammolar paydo bo'ldi sohada o'zbekistondan ular mol sotib olish mahsulot sotib olishardi keyin ular mahsulot olmay qo'yishdi işte. va mani ular o'zligini davlatiga ishga chaqirishdi sng bo'yicha ishladim keyin qaradimki u ishda ham o'zim biznes qilish ichimda orzuyim tugamadi shu narsa borgan sari kuchayib kuchayib boraverdi man keyin bir o'zbekistonga kelgan paytimda ko'chada ketayotganimda og'aynimni ko'rib qoldim bir ovqatlanish joyida u bola o'sha paket sexida ishlayotgan ekan paket sex o'zbekistonda bormi xitoydan kelardi u desam ha o'zbekistonda chiqyapti dedi endi ikkita uchta to'rtta sex ochilgan edi o'sha paytda ikki ming to'rtinchi yillarda keyin shu paket sex ochish fikri tug'ildi manda va e, o'zimizni o 'sha ishxonadagi rahbarga kirib siz manga dedim shu yordam bering paketsi qochmoqchiman deb taklif berdi bildirganman u kishi oldiniga ma'qullamadilar chunki men ketib qolardim san ketib qolasan mana shu yerda ishla deb mani olib qoldilar lekin ma'lum bir vaqtdan keyin ularni e, mol bergan joyligi bankrot bo'ldi va uni staнокlari bularga qolib ketdi bankrot bo'lgan odam stanoklarini olib qo'yishgan eski stanoklar paket stanoklari edi va ular uni sotish olmadi bir oy ikki oy keyin man ularga keldim menga shuni beringlar man o'zbekistonda ukam bilan shuni yo'lga qo'yaman shu biznesni davom ettiraman baribir bu yerda sizlarga katta foydam tegayotgani yo'q va shu stanoklaringizni pulni qilib beraman sizga bir yil ichida dedim ularga yoqdi eski stanok tezroq buni jo'natib yuboraylik pulni olamiz deb ular rozi bo'lishdi va stanoklarni olib kelib o'rnatdim lekin u eski stanokda eskini yamaguncha esing ketadi deydiyu u staноkki o'zi narxi bir o'ttiz besh ming qirq ming dollar edi eski bo'lganligi uchun o'zi yangisi yuz ming dollar turardi eski juda nima shalag'i chiqib ketgan og'ir ahvoldagi stanoklar bo'lgani uchun manga ham deyarli bir e, tolk bermadi uni sotib mahsulotini man katta foyda ko'rmadim shundan keyin bordim yana u odamni oldiga aytdim aka okay, dedim siz berdingiz lekin man bu pulingizni to'lab berolmayman bir hafta ishlasa ikki hafta buzilib qoladi usta yo'q o'zbekistonda endi rivojlanayotgan soha manga yangi olib bering dedim man sizga bir yilni ichida yangini ham pulini to'layman eskini ham pulini to'layman deb mana bunaqa stanok olib bering deb tushuntirdim rozi bo'ldilar va berdilar va stanokk olib kelib o'rnatdik ishga tushirdik tushrishimiz bilan o'sha zahoti zakazlar oldik chunki yangi stanokda sifatli mahsulot chiqara olasiz o'sha paketlar ham qiyshaymasdan yirtilib ketmaydigan bo'lib sifatli chiqardi juda ko'p zavodlarga mahsulot tarqatganmiz urizorga mol berganmiz sababi o'sha paytda xomashyo olti yuz dollarlar tursa tayyor mahsulotingiz bir ming sakkiz yuz dollarga aylanaredi birga ikki birga uch foyda qolardi bunaqa ish e, o'zi dunyoda kam hozirgi kunga kelib yana bunaqa ekan deb o'ylamanglar hozirgi kunda paket biznesidan yigirma ming so'mdan siryo olsangiz yigirma ikki ming so'mdan sotasiz o'zi o'n foizgina foyda qo'yib sotasiz raqobat juda kuchli mingga yaqin sexlar ochilib ketgan keyin shu paket stanoklar olish uchun xitoyga borib kelib yurardim vistavkaga borib keldim keyin zakaz qilgan edim stanoklar ikkinchi marta yana stanokka borish uchun multiple viza olgan edim ikkita viza berardi uch oy ichida ikkinchi marta borishingiz kerak o'n beshinchi may kuni oxirgi kuni edi vizani man ham shu kelib kelib o'n beshinchi may kuniga bilet apman biletim soat to'qqizda yo to'g'ri olganman o'n beshinchida chiqib ketaman to'g'ri soat to'qqizda lekin xitoyga ertalab soat beshda yetib borasiz <laughs> man endi kelyapman xursandman станокlar olishga pullarimni ol olganman hamma narsa tayyor xursand bordim shundoq aeroport hamma o'tib ketdi mani pasportimni olib qoldi kutib tur dedi odamlar o'tib ketaveradi mani man, asabim buzilyapti что то nimadir dedim jinoyat qilib qo'ydimi nima bo'ldi dedim tushunmayapman mani nega bunaqa qoldir hamma o'tib ketdi ham bitta man qoldim keyin xo'jayini keldi polkovnik ochdida keyin inglizcha bilarkan bu yoqqa dedi qara dedi viza o'tib ketibdi bugun o'n oltinchi chislo deydi san o'n beshinchida deydi man o'n beshinchida uchganman o'zbekistondan deyapman man o'n beshinchida uchganmanku desam bizani qiziqtirmaydi deyapti san xitoyga o'n oltinchi chisloda qadam bosding deyapti san kirishga haqqing yo'q man sani kirgizsam mani ishdan olib tashlaydi jinoyat sodir qilgan bo'laman nima qilsam bo'ladi desam san kir deydi man sani shundan olaman o'n besh sutka immigrantlarni qamoqxonasiga tiqaman o'n besh sutkadan keyin o'zbekistonga deport besh yilgacha xitoyga kirolmaysan dedi shundoq yuragini ushladim maza qochdi shuv etib o'tib ketadiyu parklardan tepadan uchsangiz shunaqa bo'ldi bir mazam qochdida keyin o'sha changmi degan odam edi Mr. chang dedim men pasportimni berib turing dedim nima qilasan ed berib turing oldimda mundoq qarab cho'ntakka soldim qaytib dedim orqaga neytrali zonaga o'tib oldim chang chaqiryapti buyoqqa kel deyapti yo'q dedim. mani bu yerdan ololmaysansan desam voy bu xitoyku deydi man shunaq qiramn hozr olib chiqib etaman <imitation> ikita bolamni yuborman qo'igda shaydi lib kirib ketadi eyapti haqqig yo'q unaqa qilishga dedi nima qilasan u deydi deydimen tarix sohasida o'qiganman yuridik sohas bilimim bor konvensiya bor edi shvetsarskiy konvensiya deyiladi o'sha 'sha zonadan ichkariga kirish mumkin emas ya'ni olish majburlab mani olib kirish mumkin emas o'sha yerda qolib yashashingiz ham mumkinda qonun bo'yicha keyingi reysda boshqa reysda uchib ketaverasiz shunaqa deb tushuntirdim sani deydi reysing uchib ketdi dedi qaytib qaytib ketib bo'ldi san hozir qaytib ketolmaysan nima qiasan bu yerda qolasanm deyapi dushnba kuni keyingi reys man juma kuni borgan uch kun man san bu yerda yotishinga ruxsat bermayman u опасный deyapti op nima qilsak bo'ladi desam men bilmayman dedi bo'lmasa man ham bilmyman dedim shunday somkamni oldimda pastga tushib ketdim freelar tarafga yuraverdim o'sha yerda yurak tomom bo'ldi anavi kino esimga tushib ketadi amerikalik odamchi o'sha yerdaai pollarni ham artib nimalardir qilib yurardi aeroportda qolib ketib endi men ham shunaqa bo'lamanmi deb rosa siqildim ikki soat o'tdi us soat qorniam ochyapti suv ichyottibmanen rosa asabim buzildi keyin oxiri o'yladim nima qilsak bo'ladi ho'p o'zbekiston reysi uchib ketgan bo'lsa qozog'iston qirg'iziston ozarbayjon rossiyalarga reys bordir bordim keyin yana boshlig'ingnicaqirdim urdal inglizcha bilmaydi chaqirib keldim manga qara dedim man boshqa joyga reys qilib ber desam man sanga bilet sotuvchi emasman deydi chaqirib ber pastdan dedim de kelmaydi ular dedi keyin shundaq pulni chiqardib pulini to'layman desa pulingni solib qo'y dedi bo'pti o'tirib turd tantasini chiqarib yuboraman keyin tushib o'sha agentni chiqarib yubordi agent kompyuterni no, ochdida o'zimni qaytish biletimni ham kuydirib ikkita biletimni kuydirib keyin qozogga e, bilet qidirdik yo'q qirg'izga qidirdik yo'q ozarbayjonga ham yo'q oxiri oh, moskvaga biznes klassga bilet bor ekan mana viza kartam bor dedim berib yubordim borib ochib pulni to'lab biletimni olib berdim o'n soat sh vaqt o'tgan shu ishga o'n soat u ham mayli eng yomon tomoni biletni olib bo'ldik endi qanaqa qilib u yoqqa o'tadi deyapti ani odam ruxsat bermayman deyapti boshlig'i безопаность bu aviabiletchi sotib qo'ygan bilet u ham aytyapti a buni o'tkazib yuborish kerak deyapti mumkin emas bu yerdan tranzitdan o'tsin deyapti tranzitdan o'tish uchun ham bu yerdan o'tib bundan o'tib oladimi desam to'g'ri lekin bu yerdan olmayman buni bileti vizasi yo'q deyapti keyin bo'pti deyishdi oxirida tushuntirdi gaplashshdi manga qara dedim ke mana endi shuxor qilmalaring men xitoydan mol olaman savdogor odamman zararim yo'q rossiyaga uchib ketay dedim anahan bo'pti dedi nariyoda kameraga tushmaydigan koridor bor dedi o'sha yerdan olgin dedi bitta охранаni beraman buni qo'riqlabolib borib seni u yoqq olib o'tib qo'ysin dedi rossiyani samolyoti uchadigan joy osha yoqqa olib o'tib qo'ydi o'sha yerdan o'tirib keyin moskvaga uchib ketdim shu moskvaga ham men birinchi marta borishim edi shu sabab bo'lib borib qolganman bordim u yerda ham qiladigan ish yo'q hech qanaqa uchrashuv yo'q borsam toshkentga ham biletlar to'la ekan uch kundan keyingi toshkentga bilet oldim uch kun endi moskvada nimadir ish qilishingiz kerak havo yaxshi edi unavoqli yo'q edi supermarket aylandim <imitation> meni nima qilasiz tadbirkor odam qani bu yerda nima <imitation> bo'lyapi o'zi bines ko'chalari aylandim o'zbeklar nima ish qilyapti o'zbek kafelarga bordim o'zbek restoran danarchilarga keyin 'shu supermarketda ashan supermarketda yurganimda o'g'illarimga endi ketyapman o'yinchoq olaman deb mundoq bir qarasam chiroyli o'yinchoqlar turibdi xuddi mana hozir biza chiqarayotgan o'yinchoqga o'xshagan baqvat tigiga qarasam made in rossiya deb yozib qo'yibdi произведено в rossii yo'g'e dedim keyin borib so'radim manai sotuvchi ayolni chaqirdim ko'proq o'yinchoq olaman maslahat bering bular dedim rossiyada chiqadimi desam ha rossiyada chiqadi belarus ukrainada chiqadi a bu shunaqa zo'r ketadimi desam zo'r ketadi qimmat u xitoygka arzonku desam biza dedi xitoyga ketmaydi deydi odamlar deydi mana shu baqvatini oladi sovetskiy bывший sovetskiy igrushka bular deyapti baqvatligini qara ustiga chiqqin sinmaydi dedi shundoq ustiga bossam sinmadi haqiqatdan ezildida yana qaytab joyiga kelib qoldi o'zi ham bir o'ttizta qirqta o'yinchoqni bosib oldi toshkent samolyotda katta karobkada olib kirib tamojнyada amallab olib o'tib ketib mani bolalarim ko'p deb amallab olib keldim toshkentga olib kelib ko'rsatdim qarada o'yinchoq shunaqa deb keyin bir e, plastmassachi odam bor edi subplastalda ishlaydigan o'sha aka bilan maslahatlashdim oka dedim mashina chiqarmoqchiman qanaqa bo'ladi desam bemalol sanga qolib qildirib kelasan xitoyda qo'yasan stanok chiqaraverasan hech muammo yo'q man sanga yo'lga qo'yib beraman dedi xursand bo'ldim bozorga bordim hisoblasam misol uchun o'sha paytda biza o'yinchoq chiqaramiz uch yuz gramm o'yinchoq bizani o'sha olti yuz dollar bo'lsa siryo taxminan bir tonnasi bu bir kilosi oltmish sent ya'ni yigirma sentga aylanyapti bugungi kunda aytganingizda ikki ming so'm xitoyni eng arzon o'yinchog'i o'n ming so'm turibdi bizanikini sirsi ikki mingga aylanyapti manm sakkiz mingdan sotsam ham birga to'rt foyda bor ekan mana zo'r biznes edi shundan keyin o'yinchoq shuni chiqaraman deb shu ikkita ekzemplarni oldimda xitoyga uchdim borib xitoyga qolib qildirdim stanok olib keldim endi yo'lga qo'ydim shu o'yinchoqni endi chiqarishga chiqarib çıkar qo'ydik o'yinchoq endi sotish muammo borib har bitta do'konga yalinib beraman olmaydida hech qaysinisi yana yerda ham keyin nima desa baribir tanish bilishingiz bo'lmasa biznesda bir oyoqqa turish baribir qiyin bo'ladi keyin tanish bilish qidira boshladim shunda bir bojamni qo'shnilari o'yinchoqchilarni mahsulotini растаможка qilib beruvchi odam ekanlar katta partiya o'sha o'yinchoqni olib kelib o'zlari растаможка qilib berar ekanlar o'yinchoqchilar sotar ekan o'sha odam bilan tanishib o'sha odamga borib murojaat qilgundim yur man sana anaqasiga sferasiga olib kirib qo'yaman dedilar keyin borib tanishtirdilar ikkita uchtasi bilan o'zlariga yaqin bir qadrdonlari bor ekan ularni ham to'rttasi bilan tanishtirdilar hammasi olmadi faqat ikki kishigina oldi bo'pti mayli aka okay, sizni hurmatingizga man ismlarini aytib o'tirmayman sizni hurmatiga olamiz deyishdi işte. mahsulotlarni olib işte. qolishdi sotishni boshlashdi lekin baribir yaxshi ketmadi mahsulotimiz sababi man endi ular o'zi olib kelganiga kattaroq foyda qo'yib sotadida mani mahsulotimga katta foyda qo'yib sotish olmaydi man o'zim foyda qo'yib sotyapman keyin nima qilsam ekan deb o'yladim baribir ko'p ketmayapti bu keyin borib ularga aytdim aka okay, mana shu ishchilaringiz yaxshi sotgani uchun ko'proq sotsa man подарka olib bersam maylimi dedim qaradilar no, manga ke kerak emas подarka mayli ishchimga olib beraver telefon podarka qilaman xursand bo'lib ketdi ishchisi aytdim mana dedim o'sha uch yuzta qop sotsang uch yuzta упakovkа man sanga mana bunaqa yuz dollarlik telefon podarkа qilaman xursand ishchi ikkalasiga ham ikkita do'konga ular uchirib tashladim oldin keyin уже kliyentlar ham с ham o'rganishni boshladi boshqa kliyentlar ham yonidagi qo'shnilari ham u yaxshi ketayotganini ko'rib so'rab keladiyu mana bu bola bormi toy bola bormi deb so'rab kelgan keyin hamma telefon qilishni boshladi o'zi shu bilan ishimiz yurib ketdi u yerda birinchi marketing taktikasini qo'lladim rag'batlantirayotganda ham xo'jayinini rag'batlantirganingiz foydasi yo'q xo'jayin do'konda o'tirmaydi ham ishchi u yerda ishlaydi sotadi shu bilimim manga juda asqotgan keyin yana bitta eng katta bilim manga foyda bergan hayotimda strategiyani tuzish man strategiya tuzib olganman plan qilganman nima qilishim kerak ho'p man besh yilda eksportyor bo'laman o'rta osiyoda o'n yil ichida sng bo'yicha eksportyor bo'laman katta uрrveнg chiqaman deb buning uchun nima qilishim kerak shu paytda keyin o'zimga reja qildim sha davlatlarga birinchi sayohat qilay qozog'iston qirg'iziston tojikiston davlatlariga sayohat qildim birinchi marta borganimda shu o'yinchog'imni kataloglarimni tarqatib chiqdim vizitkalar tarqatdim bozorlar aylandim Ana shu qozog'iston juda qiziq bo'lgan chimkentni aylandik hammaga taklif qildik Olama, olaman olaman deydi hech kim şey realni bir mana pul olib kelib ber demaydi yoki kontrakt tuzaylik demayapti jambulga bordik u yerda ham kichkina bozor ekan chimkentdan hech kim bilan deyarli munosabat o'rnata olmadik turkiston qolgan olmaotaga bordik u yerda ham o'xshamadi ostonaga bordim poytaxtda o't u yerda balkim крупныйрoq bir optimchin topib olarman deb undan ham kam объем sotadigan kichkina kichkina do'konlar ekan ostona boy shahar bo'lgani uchun boylar yashar ekan unaqa o'zi arzon o'yinchoq ketmas ekan faqat o'sha legolar chet eldan kelgan qimmat o'yinchoqlar sotilar ekan yana keyin xafa bo'lib ha mayli endi sekin sekin yo'lini topamiz qaytib keldim toshkentga ostonadan keyin o'yladim nima qilish kerak deb yana keyin fikrlab shu marketing bilimlarni eslab Yani okuyup, yana kitoblar o'qib yana o'sha taktikalar belgilab olib tayyorgarlik ko'rib bordim bozorga endigi borganimda praмой tamojniyaga bordim tamojniya bilan maslahatlashdim deklarant topdim kim o'yinchoqni deklaratsiya qiladi deb endi tamojniyadan ham bilim ozgina bilimimiz borligi uchun e, tamojniyaga borib kodini berdim kod edi o'yinchoqni kodini o'yinchoq kodi bilan shug'ullanadigan kim tamojnnik deb qidirishingiz ham shart emas birorta deklarantga aytsangiz sistemadan ko'rib topib beradi sizga sразу topib oldik сразу uyerdan keyin kirdik o'sha odam bilan maslahatlashdim u hamma o'yinchoqclarni o'yinchog'ini растаможка qilib berar ekan u gapn sotib yuborgan mani kelganligimni keyin man bozorga ketdim уже o'zim olib kelaman firma ochaman dedim o'rtog'imni ukasini nomiga ip ochdim o'sha iндиvidualniy предприниматель ochih tayyorladik firmani уже olib kirishga jiddiy kirishdim o'zim olib kirib qozog'istonga tarqataman keyin anavi мо растаможkachi deklarant aytib yuboribdi o'timchilarga hta bitta bola kiryatti mana bunaqa naxda o'zbekcha olib kiryaptid keyin ular importyor o'zi chiqdi telefon qilib kechqurun yetib kelishdi gastini restoranga olib ketishdi o'tirib san nima qilasan ovora bo'lib biz sotib olamiz sandan boshingni ortdi nima qilasan dedi ber manga kontrakt tuzamiz dedilarda kelishib oldik toshkentga qaytib keldim srazi ketimdan ikkinchi importyor ham keldilar shu ta odam bilan kontrakt tuzdik ketma ket mol chiqarib berdik bir haftada sotib tugatib yana ikki uch barobar zakaz qilishdi shundan keyin o'yinchoq biznesini eksportga ham chiqarishni boshladik tojikistondan kliyent qidirdim topdim uni ham keyin qirg'izistondan mana odamlarga chiqdik marketing usullari bilim juda katta foyda berdi pramoy klientga chiqish uchun chunki siz vositachi bilan chiqganingizda mahsulotingiz narxi ko'tarilib qolaveradi a pramoy o'ziga borsangiz arzon u ko'p sotadi mahsulotingizni a bizada zavod uni o'chirib qo'yib bo'lmaydi stanоk ishchilarga oylik berish kerak ishni yuritish kerak siz to'xtamasdan mahsulot chiqarishingiz kerak ayniqsa plastmassada yigirma to'rt soat ishlaydi bizda stanoklar uni o'chirsangiz zararga kirib ketasiz har o'chirib yoqqaningizda katta to'k yebib qo'yadi и brak chiqarib tashlaydi keyin bozorda ham o'zi raqobat paydo bo'ldi hamma o'yinchoq do'konlar o'zi o'yinchoq sex ochib oldi o'yinchoqchilar ko'payib ketdi viloyatdagi filiallarimi bizdan mahsulot olib sotadigan klientlarimiz ham o'zi o'yinchoq chiqarishni boshladi o'yinchoq juda ko'p ketishni boshladi ya'ni o'yinchoqchi ko'payib ketdi talabdan ko'ra taklif ko'paya boshladimi foydamiz kamayib narximiz pasaytira boshladik bir birimiz bilan raqobat bu narsa manga ham hech kimga ham yoqmas edi endi keyingi etapga o'tishimiz kerak agar hozir boshqa bozor ochmasak biza faqat bir birimizni go'shtimizni yeb narxini tushirib klientlarga realga mol berib pulni vaholanki foydani biz emas o'sha klientlarimiz ko'rib o'tiradigan bo'lib qoladi deb o'ylab bir strategiya o'yladimki man rossiya bozoriga yoki mana shu o'rta osiyodan boshqa bozorlarga chiqmasak biza o'yinchoqchilib faqat bir birimiz bilan raqobatchi bo'lib o'tiraveramiz chunki o'zbekiston o'ttiz million aholi edi u paytda atrofigizdagi qo'shni davlatlar yana o'n besh million bo'lsa qirq besh million aholiga mahsulot sotyapsiz vaholanki dunyoda milliard milliard aholi bor endi uzoq masalan argentinaga sotolmaysiz juda uzoq yo'l kirasi qimmat bo'lib ketadi xullas keyin ozarbayjondan uh, uh, turkiyada bir ozarbayjon odam bilan tanishib qoldim ularga shu o'zbekistonda o'yinchoq chiqadi desam ular ham ishonmadilar biza akfani eshitganmiz man akfani profillarini olib kelib sotaman ozarbayjonda lekin o'yinchoq eshitmaganman dedilar unchoq chiqadi siz keling dedim гос mandan mehmon qilaman nechchi kun xohlasangiz keling mana shu yerda qoling biletngizni oling bo'ldi dedim biletimni ham olib ber dedi bilasiz ozarbayjonlir juda bir usta millatda o'rnik olishimiz kerak shularda juda ishbilarmon xalq biletimni olib bersang boraman dedilar man aytdim aka okay, dedim endi mundoq qilamiz dedim sizdan bir qadam mendan bir qadam man gостinиi a agiz yashash yeb ishshingizni hammasini to'lab beraman mehmon qilib kutib olaman zo'r gas olib qoldiraman siz biletni olasiz kelishdik bo'ldi boraman dei aylangani ikkita o'rtoq bo'lib kelishdi endi yaxshi raditsion госц olib qo'yganman kelishdi kutib oldim ko'rsatdim sexlarni ko'rib bu boshqa o'yinchoqchilarga ham olib bordim faqat ya'ni raqobatchi deb qaramadim ular ham mani mahsulotimni ham sotishadi bir birimiz bilan o'yinchoqchilar endi ahil bo'lib qolinganda bir biriga endi raqobat ham bor lekin do'stlik ham shu o'rtoqchilik ham bor keyin boshqa sexlarga ham olib bordim ular ko'rib o'zbekiston vapshe rivojlanib ketibdiku dei ozarbayjon ozarbayjonda bitta ham sex yo'q deydi bo'lmasa deydi to'qson uchinchi yildan beri granula chiqard deydi bitta ham sex ochilmagan anvar deyapti keyin ular zakaz berdilar yarim fura mandan choray fura bitta firmadan fura ikkinchi firmadan uchta firmani molini yig'ib olib ketdilar keyin boshqa ozarbayjon ham keldi xullas ozarbayjon bozorini ham egalladi o'zbeklar undan keyin e, gruziya bozoriga ham bitta akamiz kirdilar Bizning mahsulotimizni ular olishmadi xullas keyin qarasam bu buham baribir kichkina объем juda kichkina Mana rossiyaga kirmasak ertaga 1 yildan keyin e, foydalarimiz o'sha kamayib ketadi marjamiz tushib ketadi deb de, rossiyaga harakat qila boshladim e, rossiya biz uchun orzu edi u miraj edi sababi e, rossiya juda katta bozor i u yetga biza kirib borolmaymiz ham deb o'ylardik sababi sertifikat qilishingiz kerak ular endi yevraziyatskiy soyюz edida ularni sertifikatsiyalari boshqalarni surishtirganimda juda qiyin edi keyin u yerdan o'zi klient topish ham hayolmiz hali u saviyada emasmiz biza bunaqa bizani chiqargan o'yinchoqlarni hali hali ham kam edi ular u bozorga olmaymiz deb o'ylaganman boshida vistavkaga bordim o'yinchoq vistavkasiga bu ham juda katta manga foyda bo'lgan o'sha yerda o'yinchoq vistavkasiga borsam optimchi firmalar ham kelgan ekan shu eng katta optimchi firmaga chiqdimda siz o'zbekistonda chiqaraman olinglar mana bizani mahsulotni nafaqat o'zimni mana mana bu konkurentlarimni ham firmalari ular ham o'yinchoq chiqaradi hammamiznikini qo'shsangiz bir ikki yuz xil o'yinchoq bo'ladi xitoydan olmanglar bizaniki arzon bizadan olinglar desam ular narxlarini narxlariniko' narx berdichi dedi qani bir ko'rdida narx arzon ekan dedi borib xo'jayiniga pichir pichirb narsa qilishdida bu dedi tochno dedi made in o'zbekistonmi ha made in o'zbekistan deb yozib qo'yibsan vaholanki bu made in china bo'lsa kerak san qarab o'chirib o'chirib ustiga yozib qo'ygansan san mai bunaqa narsang o'tmaydi xitoydan biza пряmой ololaymiz deb aytdi mana sertifikatim mana sexim endi dedim kompyuterimni ochdimda seximni ko'rsatib berdim endi videoga endi bilasizlar shu paytda endi yangi ochilgan sexlarimiz hammayoq semon suvo unaqa biza ko'rinishga e'tibor qilmaganmiz ko'proq sстанок olib ko'proq odamlari ish bilan ta'minlab ko'proq mahsulot chiqarishga urg'u berganmiz sexlarni ko'rib xitoyku bu deydi keyin yo' mana qara o'zbek o'zbekimidapman o'zbekye deydi bo'pti deydi o'ylab ko'ramiz deyishdida lekin javob berishmadi keyin ikkinchi marta borganimda u firmaga ham boshqa firmalarga ham katalog tarqatib chiqdim keyin endi yana marketing ho'd man izlarnim chaqirib o'sha besh oltita firmani restoranda mehmon qildim birinchi bormaymiz deyishdi xo'jayinlari kelmadi hech qaysini ishchilari keldi chotki mehmon qilaman dedim bir og'aynim bor <laughs> edi o'sha paytda moskvada yashaydigan ke dedim o'zing uyushtirib ber deb yaxshi o'zbek choyxona choyxona nomer chaqirdik ularni zo'r osh ketidan shashlik biqinni urib mazza qilib mehmon qildik gaplashdik tanishishdi lekin hech qanaqa a natija bo'lmadi baribir mahsulot olmadi man yana qaytib ketdim xafa bo'lib keyin shundan keyin bozorlarni aylandim moskvani setlarga bordim o'sha detskiy мирga пятерочhkaga ashanga ularga yozib ko'rdim internetdan borib uchrashmoqchi bo'ldim ularda shunaqa ekanki anai emaildan yozib gaplashmasangiz ular uchrashmas ekan ham pastga kelib eshikni tagidaman kel gaplashaylik yuzma yuz desam yo'q deydi mani hozir vaqtim yo'q deydi san bilan deydi uchrashuv назначить qilmaganman man vaktim, dedi, ben, dedi, uçreşi, genmem, ma? Ma, man sani qabul qil olmayman yana ovora bo'lib qaytib ketib rosa xunob bo'lganman sovuq paytda borib qolganman eshikni tagida muzlab turasiz u minus o'n besh gradus bizani kiyimlar unga mo'ljallanmagan bo'lgan keyin hafsalampir bo'lib kasal bo'lib shamollab qaytib keldim keyin oxiri aytdim man bir yo'lini topmasam bo'lmaydi o'n to'rtinchi yilda adashmasam neft narxi juda oshib ketayotgan payti edi neft narxi ko'tarilib ko'tarilib shu yuz dollardan ham oshib ketayotgan payti sir yo'li o'ynab rossiyani o'zida ham o'yinchoq chiqadi u ham qimmatlashib ketgan xitoyniki ham qimmatlashib ketgan payt edi shu payt rossiyaga bir endi bir borib yana bir harakat qilib ko'ray dedim nimaga man rossiya bozoriga kirolmayapman nega o'rta osiyo qozoq qirg'iz tojikga tez bordim yo'lga qo'yib ketdim a rossiyaga qiyin sababi qozoq qirg'iz tojiklar ozarbayjonlar ham bizga o'xshagan xalqlar jaydari jaydari millat bozorchi millat ularga shunday bozorga borib molni ol ber ketdi bo'ldi pul bormi foyda ish qilib ketdi lekin ruslar foyda bo'lsa ham qilmayapti keyin man dedim to'xtadim man rus xalqiga boshqacha munosabatda bo'lish kerak oldinda ruslarni tarixini zo'r <laughs> o'rganaman keyin keyinbirinchi nimadan boshlayman shu rus tarixi bilan birinchi pyotr perviyni kitobi bor edi uyda shu adam yoshliklarda o'qigan shuni ochdimda ruscha shuni o'qidim ikki uch haftada tugatdim bir uch yuz vetli kitob juda katta bir ma'lumotga ega bo'ldim rus xalqi u yerdagi petr perviyni entuziazmi qanaqa rossiyani yangilagani xullas rus tarixiga oid nima kitob bo'lsa olib o'qishni boshladim ikki oy uch oy ancha bilimli bo'ldim keyin o'sha youtubeda ham rossiyaga mahsulot sotadigan turklar turkcha bilganuchu nemislar nemischa kanaldan xitoy tilini ham bu yillarda xitoy tilini ham o'rgangan edim xitoylar qanaqa qilib mahsulotini olib kiradi qanaqa переговорlar qiladi hammasini o'rgangandan keyin boshqacha bo'lib tayyor bo'lib bordim ruslarga borayotganda o'zi umuman birorta bir hayratda qoldiradigan mazasini qochirib qo'yadigan toshkentcha qilib aytsa mazasini qochirib qo'yadigan bir hadya bilan bir odamni xursand qilish kerak deb aytishdida тем более man uchrashadigan odam ayol kishi edi o'sha firmani rahbari yoshlari kattaroq ayol lekin yordamchisi tatar insoni edi man moskvaga borganimda соборный mecheti bor o'sha yerda imomi shamil alauddinov u kishi bilan ham shu bir marta kirib uchrashdib ru rossiyadagi musulmonlar tatarlar haqida katta ma'lumotga ega bo'lgan edim shu qozon tatarlari aynan shu qipchoq lahchasida toshkent farg'ona vodiysini tiliga juda yaqin tilda gapirishar ekan to'qson foiz so'zlari ham grammatikasi ham bizani tilda gaplashdim shamil aka bilan manga bu juda hayratlanarli bo'ldi keyin kazanskiy tatar qozon tatarlarini tarixini o'qidim damir aka dedim man sizni oldingizga ketyapman e, sizga bir hurmatli e, insonni shamil aliiddinovni salomlari bor tatar xalqiga o'zbek e, xalqi qadimdan do'st bo'lgan san ish qilsang o'zimizni tatarlar bilan qilgin dedilar de. deb yozib ybordim u kishiga hayron qolib ты че anvarchik deb qo'ydilarda давай пrиезжай dedi de, de. <laughs> keyin gaplashamiz kel dedi de. keyin bir omad hammi bu balkim bir xudoni bir yordamimi man endi uni aniq xudoni yordami bilan bo'ldi avvalambor keyin endi ketyapman hadya olib borish kerak nima olib boraman deb o'yladim hamma tanishlarim bilan rossiyadan ishlaydiganlar bilan so'rasam viski olib bor vino olib bor xullas aoo spirtnoy ichimliklar mana shunaqa narsalar taklif berishdi endi man u narsaga uncha xayr xohligim bo'lmaganligi uchun endi shuni ham olib boradimi endi dedim birinchi ishimni shunaqa ishdan boshlaymanmi deb yoqtirmadim keyin o'ylab o'ylab nima borsam bo'ladi deb ruslar moskvada почти hamma narsa borda o'zbekistonda yo'q narsalar bor u shu qora ikradan qizil ikradan ular ularga qiziq emas shu nima olib borsam man bularni lol qoldiraman deb keyin bozorga tushdim eng e, zo'r damskiy палочкаni eng zo'rini oldim rizamat uzumni eng oxirgi chotki kirtillab turganlarini oldim kishmishni ham ani samarqandni urgutni zo'r kishmishini oldim xurmoni ham a shkolad xullas o'zbekistonni chesnokini asl mevalarini экзотиcческий mevalaridan bitta katta savat qildim ikkita bittasi damir akamga bersam bittasini xo'jayiniga olib kirib beraman deb keyin yana bitta kichkinaroq savatga ikkita savatga bizani o'sha urgutni yuz ming so'mlik qimmat magazini mana bu namanganni pachoq bo'ladigan qimmat bodomlarini zo'r mevalar sab... ham quruq meva ham ho'l meva qilib tayyorlab yonimga ukamni ham olib oldim ko'tarishib borasan manga bitta o'zim kirmay deb ikki kishilashib bordik to'rtta narsani ko'tarib olganmiz to'g'ri anavi zavodlarni joyi edi taksida borib qiynalib tushirib ketdi telefon qilsam damir aka man abedga chiqib ketdim deydilar e suda turmaymizu damir akam deyolmasam bu uchrashuv keyin oxiri yana narsalarni qorovulga bir iki su'm berdikda mana shu yerga qarab turing брат dedik bizar shundoq borib kofe ichib kelamiz deb eng yaqin kafeynaga borib kofe ichib o'tirdik damir ham uch soatdan keyin keldilar keyin damir aka keldinizmi desam voy esimdan chiqib ketibdi kir deydi keyn borib an hadyalarni ko'tarib qoravol o'zi ko'tarib olib chiqib berdi san ko'tarma shef deb qo'yapdi sovqasini olgandan keyin shunday ko'tarib olib kiri berdida xonaga qo'ydik nima bu deydi damir aka damir aka вот это вот это вам dedim вот это a dedim desam a все все dedi т сюда это мне да все давай dedi ожи nima bu deydi a bu ekzotika dedim deb keyin o'tirib ular bilan aytdimki damir aka man rossiya bozoriga baribir kiraman o'yinchoqga nimaga dedim man siz bilan qilmasligim kerak siz tatarsiz o'zbek tatar qadimda bitta millat bo'lgan u tatarlarni tarixlaridan ozgina gapirib miyalarini qotirdim yaxshi ko'rib qoldilar mani anvar у тебя точно татарский кровь есть deb qo'yadi <laughs> ты так любишь татаров deydi tatarlar dedim buyuk millat qarang dedim yirik yirik hammasi dedim qo'llari qovatti sportsmen oppooppoq chiroyli millatsizlar deb rosa maqtadim keyin bo'ldi yurdilar dedilar man allani oldiga olib kiraman dedilar keyin krib xo'jayini bilan gaplashib haligi sovg'alarni ukam olib kirib berdik ayolimni o'tiribdi o'tiribdilar mundaq qarab mensimasdan узбеки да игрушки узбекистана de anvarchik ты че давай принеси нам арбузы принеси дыни принеси помидоры хотя бы принеси deb qo'yadi какой игрушки deydi у вас там аграрная deydi зона deydi какой игрушки deydi посмотрите ei у нас не так dedim bizada sanoat rivojlangan bizada сырье arzon dedim man dedim san deydi hozir bir marta berasanda arzon keyin qimmat qilib qo'yasan dedi man sizga dedim bir yilga dedim garantiya beraman shu narximni o'zgartirmayman ustiga endi o'risda o'rislarga sal balandroq narx qo'ydikda chunki bo'lmasa o'zi shundoq ham ichki bozorga sotib yotibmizu arzonga ularga sal qimmatroq sotaylik deb keyin narx ko'rdi foydani hisobladi damir aka chiroyli qilib olib kirdilarda endi mani yonimga olib al надо взять у них а то они сейчас наш рынок потом входят другие конкуренты отдают потом мы останемся dedi keyin alla ладно давай dedi keyin o'ylab ko'ramiz to'xta to'xta deb keyin allapad deb mana shu uzumdan yuydirib kel dedim ukamga borib chiqib yudirib keldi tani bitta mazasini ko'ring dedim что это эto dedim ekzotika dedim откуда взял dedi ы сперва попробуйте dedim ochdida uzumni shundoq yedi birinchi rizamatni berdim sababi shirinliki ketma ketini bermasangiz nordon bo'lib tuyulib qoladi bitta dedilar сладко кислый shundoq urdim miyalariga что это anvarchik deydia это dedim экзотика dedim вот это избекистана dedim а почему у нас в москве нету на макоцентр нет dedi потому что dedim у вас д м самый дешевые привозят dedim keyin hammasidan bitta yeb ko'ring dedim давай dedi hammasini yuvdirib kelib yeb

olib kelib to'ldirib qo'ylaring keyin sekin sekin qizlarga yetgin zakazni deydi полный shu bola bilan ishlaymiz dedi shu bilan rossiyaga ilk mahsulotimizni jo'natdik birinchi partiyadan keyin bir ikki oylardan keyin ular katta partiya zakaz berishdi пятерочкаga mahsulotni zakazini olib bizaga berishdi keyin ketidan ashanga ketidan boshqa rossiyani ko'plab karusel setlariga zakaz olishdi u yog'iga ужe biza yetqazib ulgurmadik shu payt bizada katta muammo paydo bo'ldi o'sha e, şey ikki uch oydan keyin o'n oltita furami adashmasam zakaz berdilar biza uncha fura mahsulotni o'sha paytda ikki ming o'n to'rtinchi yilda birdan chiqarib bera olmasdik chunki boshqa zakazlarimiz отkaz qilishga to'g'ri kelardi klient yo'qotib qo'yardik bu yerdagi qozog'iston qirg'iziston ozarbayjon klientlari bizar qanaqa qilib rossiyaga ham yetkazib berib ham qolgan klientlarimizni ham ushlab qolishimiz mumkin degan muammo bor edi shundan keyin man o'ylab e, tezroq manga станоk kerak edi ko'p станок binoyim bor edi lekin ko'p stanok kerak man nima qilishim kerak keyin man mahsulotimni endi faqat preдоплата bilan sotaman o'ttiz foiz predoplata ol olaman unga xomayodan pulimni yechamanda xomashyodiy pulimga зdania qoraman va o'ttiz foiz preедoплата hamma klientlarimga shunaqa shart qo'ydim birinchi hafta hech kim bizdan mol olmadi lekin bir haftadan keyin yana hamma zakaz berdi va oldindan pul to'lab berdi ya'ni sabr qilsangiz maqsad prinsip bilan ishlasangiz yutuqga erishasiz pulni ol oldikmi oaborotdagi pulimizni keyin bino qurishga ishlatdik e, endi stanok sotib olish kerak edi xitoylar hech qachon realizatsiyaga sстanok bermaydi keyin xitoyga yana sovg'alarni olib uchdim man xitoy tilini o'rganganman e, xitoy posolstvasini qoshidagi konfutsiy markazida o'shanda xitoy madaniyatini xitoy tarixini ham yaxshilab o'rgangan edim xitoy tarixini xitoylarga gapirsangiz keyin choy madaniyati bor xitoyda ular bilan birga choy ichsangiz ovqat yeayotganda ham ularni urf odatlariga amal qilib ovqat yesangiz xitoylarga bu juda yam yoqadi va xitoylar sizga nisbatan qattuq bir emotsional holat yuzaga kelib yaxshi ko'rib qoladi sizni shu borganimda endi xo'jayinni ham mehmon qilishdi ulardan ko'p станок olayotgandik katta partiya станок zakaz berdim keyin ularga tushuntirdim man mana rossiya bilan kontrakt qildim manga staнok kerak binoyim mana bityapti uch oy ichida manga bilan olib kelib bergin man katta zakaz olganman shuni qilib berishim kerak faqat lekin pulim yetmaydi sanga ozgina pul berayde qolganini bo'lib bo'lib to'lay desam ye san dedi kichkina firmasan sanga hozir biz beromaymiz rozi bo'lmadi keyin o'sha ular bilan birga mehmonga bordik birga choy ichdik choy ichayotganda ham o'sha tigai farqini puer choyi farqini har xil choylar choylari bor xitoylarni oldin juda yaxshi bilardim xitoya ko'p borganmdam hozir qanchasi esimdan chiqib ketdi shu choylarini farqlarini gapirsam ular hayron qolishdi san deydi choy qayerdan bilasan deydi keyin ikkita xitoy generalini o'rtasidagi urush o'sha janubiy xitoy bilan shimoliy xitoyda urush bo'lgan va janubiy xitoyni generali shimoliy xitoyni generalini ming mingga yutgan kam armiya bilan katta armiyani kirib tashlagan o'sha voqeani aytib berdim man ishlayotgan xitoylik aynan shu janubiy xitoylik odam edi u shunaqa bir xursand bo'lib ketdi san deydi qayerdan bilasan bu voqeani deydi biza deydi kinoda ko'rganmiz deydi biza ham bunchalik detalni bilmaymiz deb i mana xitoyda birinchi qaysi viloyat kuchaygan bilasizmi desam guandon provinsiyasi ha guandong provinsiyasi sizni provinsiyangizku desam to'g'ri deydi sizlar ishbilarmonslar sizlar kelajakni ko'rib manda kelajak ko'rmayapsizmi dedim keyin deb ko'ndirmaguncha qo'ymadim shuni oxiri keyin menga qarang dedim mana manbu xohlasangiz dedim zavodimni zalogga qo'yaman sizga dedim Menga shu stanokka bering Men kredit olish xohlamayman Menga o'zingiz shu stanok bering men sizga pulini to'lab beraman xohlasangiz odamingiz kelsin men zavodimni ko'rsin men pulini to'lab beraman rozi bo'ldi sug'urta kompaniyasi orqali 3% sug'urta kompaniyasiga pul to'lab realizatsiyaga stanok oldik endi balkim boshqalar ham olgandir bizlarni o'yinchoqclarni ichida birinchi bo'lib biz oldik ular o'shu o'ttiz foiz pulni to'lab qolgan yetmish foizini bir yil ichida maydalab to'lashga rozi bo'lishdi bu bizaga juda qulay keldi keyin o'ttiz foizini ham rossiya bilan damir akamni ko'ndirib oldindan o'yinchoq zakazni pulini ol olib to'rt oydan keyin chiqarib beraman deb ko'ndirdim xitoyga o'tkazib yuborib hech narsa pul tikmasdan turib hammasini boshqa odamlarni to'g'ri to'g'ri o'sha shaxmatni dostkasida nimalarni figuralarni to'g'ri joyiga qo'yib ishni tashkil qildik olti oyda rossiya bozoriga kirib ketdik o'sha o'n oltita fura mahsulotni chiqarib berdik keyin mashhur bo'lib bora boshladik toy bola brendimiz rossiyada yildan yilga yanada ko'proq klientlar kelaverdi qolgan kliyentlar выстаvkalarda qatnashdik keyin уже e, nima desa bo'ladi rossiya juda katta bozor biz yetkazib berolmaymiz mana yaqinda e, pandemiya bo'lishiga qaramasdan bizaga bir yuz yigirma fura o'yinchoq zakaz qilishdi biza пятерочкаga именно biz buni chiqarib berolmaymiz dedik va o'ttizta fura zo'rg'a chiqarib berdi sababi e, unaqa мощностьmiz yo'q uning uchun suv suplastalga o'xshagan juda katta zavod qurish kerak bizani maqsadimiz dunyo bo'yicha Lego ga o'xshagan brend bo'lish hozirgi kunda bizani toybola korxonamiz sng davlatlari ichida beshinchi o'rinda o'rta osiyoda eng katta zavod hisoblanamiz 3 ta sexdan iborat ishlab chiqarish hajmi bo'yicha? ishlab chiqarish hajmi bo'yicha o'zi buna o'yinchoq biznesini boshlashga qancha pul kerak bo'ladi o'yinchoq biznesini birinchi boshlashga 200 yuz ming dollar bilan idealniy qilib boshlab olsa bo'ladi lekin yuz ming dollar bilan ham boshlasa bo'ladi kichikroq sex bo'ladi oilaviy korxona qilib lekin ikki yuz ming bo'lsa как раз shu минималный miqdor bo'ladi qanaqa risklar bor bu yerda o'yinchoqdagi eng katta risk bu yerda shu yuz ming xil o'yinchoq borku siz masalan bilmasdan masalan mana bu o'yinchoqni olib chiqarib qo'ysangiz bu o'yinchoq o'zi masalan bir oyda yuz dona ketsa a siz bunga o'ttiz ming dollarga qolib yasatib qo'ygansiz siz buni qoli pulni qanchada chiqarasiz oyiga yuzta dona sotib bir yilda bir ming ikki yuzta siz buni pulini chiqara olmaysiz o'n yilda chiqarasiz ya'ni siz bankrot bo'lasiz juda katta risk vaholanki siz qaysidir kuniga o'n mingta ketadigan o'yinchoqni agar chiqarsangiz siz juda yam boyib ketasiz ya'ni o'yinchoq sohasi пк soha hisoblanadi iloji boricha bu sohada tajribasi bo'lgan odamlar qilishi kerak yoki tajribasi bor odamni sherik qilib bu biznesni boshlashni tavsiya qilgan bo'lardim man e, yana bitta katta rejam bor mani hayotdagi oldimga qo'ygan oxirgi maqsadlarimdan biri o'zbekistonda o'yinchoqchalar vodiysini ochish nafaqat mana hozirgi kunda bir yetmishtacha sex bo'lsa man xohlardimki yana besh yuzta sex ochilishi kerak man o'shalarga ochilishiga yordam berishga mana hamma o'yinchoqchilar ham tayyormiz kelsin shular ochsa e, faqat ular o'yinchoq chiqarayotganda xuddi bizanikidek qilib chiqarib qo'ymasdan hali boshqalar qilmayotgan yangi o'yinchoqlarni bizadan so'rasa biz o'sha o'yinchoqlarni aytamiz o'shalarni chiqarsa yanada assortiment ko'payadida o'zbekistondan rossiya emas boshqa davlatlar ham olishni boshlaydi biza mana endi mana shu yili ikki million dollarga chiqardik eksportimizni juda katta talab bor o'yinchoqga va o'zbekistonda eng asosiysi resurs bor gaz bor gaz bor ertaga yana yangi granla zavodi quriladi hozir mana ikkita granula zavodi bor cho'rton gazi bilan qoraqalpoq zavodlari hozir granula o'zimizda bo'lgandan keyin u arzon u va bizda elektr toki arzon bizda qo'l mehnati arzon mana e, zavodlarimizda m ham Bale kirib ko'rgan bo'lsanglar nechta yuzta odam ishlaydi Ya'ni qo'l mehnati bilan yasaladi bu o'yinchoqlar bularni robotlar yoki boshqalar bilan qilib bo'lmaydi shuning uchun ham o'yinchoq yevropada rivojlanmagan faqatgina lego zavodi robot zavod endi u ham juda qimmatga sotadi o'yinchoqni. Misol uchun hamma ham o'yinchoqni legoni ovra olmaydi mana O'zbekistonda ham bozor magazinga kirsangiz 1 million so'm turibdi kichkinagina bir karobkada lego vaholanki o'zbekistonda chiqqan sal katta katta chelakdagi lego narxi 20 ming 30 ming so'm narxida orasida juda katta farq bor shuning uchun xitoyda ham hattoki hech kim robot bilan o'yinchoq chiqarmaydi hamma qo'lda chiqaradi chunki buni modasi o'zgarib ketaveradi siz robotingizni bitta qolipga yasab qo'ysangiz mana bu politseyskiy mashinaga ertaga siz bunaqa mashina emasde jip chiqaradigan bo'lsangiz u robot ishlamay qoladi уже to'xtab qoladi yana programmistga pul berasiz boshqatdan programma tuzasiz robotingizni o'zgartirasiz xullas o eshovidan tushov qimmat bo'lib ketadi undan ko'ra nechidir yuzta ishchini yana ko'proq olib zavodni kengaytirib ko'proq odamlarga ish berib ko'proq o'yinchoq chiqarib sotgan ma'qul bizani eng katta boyligimiz bu qoliplar qoliplarni o'zi bir endi bir million dollar tursa kerak endi sanat hisoblab chiqmaganmanku taxminan shunaqa tursa kerak sizda bor qoliplar hammasini bir yuz ikkixil o'yinchoqni qoliplari yetti yuztaga yaqin qolipimiz bor rossiyaga borganimda o'sha rossiyada o'zbeklar nima ish qilib yuribdi deb qiziqardim de de o'sha danarchilar ko'proq o'zbeklar keyin ko'proq o'sha eng og'ir ishlarda o'zbeklar ishlayotganini ko'rib e, nima desa bo'ladi asabim ham buzilardi man endi tarixchi bo'lganim uchun millatimni buyuk bo'lishini millatim har doim boy bo'lishini kuchli bo'lishini hamma joyda obro'li bo'lishini xohlaysizda keyin borganda ham shu o'zbek deb man borib aytsam hamma xuddi bir manga mardikordek deb de, de, esiga kelib qolib juda bir qattiq ta'sirlanardi u odamlar bilan ham muloqot qurishim juda qiyin bo'lardi Menga mensimasdan munosabatda bo'lardi Men savdogar bo'lsam ham chiroyli kiyim olgan bo'lsam ham qimmat mashinada uni yoniga borsam ham menga ikkinchi sort odam sifatida munosabatda bo'lardi Bu juda qattiq ta'sir qilardi Masalan, chunki mana moskvada ham ketayotganimda ketsangiz shunday yo'lda o'tib ketyapsizmi ko'cha sipuruvchi ham o'zbek axlat moshina keladi to'xtaydi musorbakka ham o'zbek ko'taradi moshinani ichida loqal shofyor ham mana o'zbek tepada simlani ulayopti опасный xavfli kasbda опасный kasb elektriklik tepada montajchi ham o'zbek tushib kelyapti qayergadir kirsangiz uborshiks o'zbek груzchiklar o'zbek stroykaga borsangiz eng og'ir xor ishlarda xullas o'zbeklar ishlaydi o'sha bir odam uyida mehmon qilganlar domlariga ham borsak o'sha tatar odam borsak o'sha yerda domda podvolga o'xshagan joyda o'sha o'zbek yotar ekan u hovlni dvornik deydi ko'chasini hovlisini sipirib yerda uyiga musorlarini tashlab uy egalarini shu bir ikki men choy chaqa olib beradigan odam u ham shu o'zbek odam ko'rib endi bir ikki so'm pul berib keyin gaplashib bo'lgandan keyin ertasiga borib bir gaplashdim shu odam bilan qanaqa o'zi hayot sanga shu kerakmi shu mana shu yerda дdvorник bo'lib undan ko'ra qatlisan desam falonchi oblasтliyman viloyatliman dedi o'sha yerda ish san qilsang yaxshi emasmi yoki toshkentda mardikorchilik yaxshi emasmi desam yo'q deydi anvar aka deydi ukam deydi siz deydi endi ishingizni topib olgansiz siz kuchayib ketgansiz sizga deydi oson gapirish bizada deydi qishloqda ish yo'q a toshkentda borsang mardikor bozor egallab olingan man masalan u yerga kirsam ikkinchi darajali ishlarni olaman katta zo'r ishlarn ololmayman shu betga keldim bu yerda hamsn beton quyuvchi bo'lib ishladim grija bo'lib qoldim belim o'sha ikkita uchta joyidan grija bo'ldi hozir sog'lig'im yaxshi emas shuning uchun mana shu yerda dvorniklik qilib belimga popaykalarni kiyib olib belimga poxavay ro'mollar o'rab ko'cha siparib yuribman bola chaqamni boqishim keraku deyaptilar a siz dedim birorta o'zbekni yoniga borsangiz ishlatmaydimi sizni mana qarang ana yerda bitta bola danar kesyapti ko'chani boshida kelin ukam manga o'rgat yoningga shogird bo'liy desangiz yo'g' e ular deydi bizni olmaydi ishga deydi nаоборот ular o'zbek bo'lsanh haydaydi bordim o'sha danarchi bola farg'onalik bola ekan danar kesib sotyaptilar okay, aka dedim yaxshimisiz danarini yedim ukam sizni mana shu o'zbeklarni nega ishlatmaysiz qarang yoningizda tojik bola bitta bitta keyin qanaqangidir kavkazlik bola ishlayapti o'zimizani o'zbeklarni ishlatsangiz bo'lmaydimi desam yo'q anvar aka deydi ishlatolmayman deydi sababi o'zimni ham hamqishlog'imni olib kelib ishlatuvdim deydi o'zimni oyog'imga bolta urdi deydi mana u yerda ishlab turib ikki kun chiqmadim xo'jayinga telefon qilib xo'jayinim deydi ozarbayjon odam aka deydi mana bu dangasa chiqmayapti faqat manga ishlatyapti unga katta oylik beryapsiz undan ko'ra menga shuni oyligini yarmidan sal ko'proq bering men uni ishini undan ham zo'r qilib beraman deb mani eski ishimdan haydattirib yuborgan dedi ya'ni o'zini o'zbek yaxshilik qilib olib kelgan odamiga yomonlik qaytargan ya'ni bizani axloqimizni ham demak ozgina tuzatishimiz kerak ekan deb o'ylab qoldim chunki shu yaxshilik qilib ham qishlog'ini olib kelib ish bilan ta'minlab kuchaytirib kuchaytiryaptida u odam besabrlik qilib holanki ozgina sabr qilib tursa shu odamni yonida shogirdlik bir ikki yildan keyin yetishgandan keyin yangi filial ochsa kirib o'sha ozarbayjon xo'jayiniga aytadiyku oka mana mana bu jiyanim ikki yildan beri yoningizda yuribdi bir yildan beri zo'r ishlayapti shuni yangi filialga o'tkazaylik deydi u ham yo'q demasa kerak ozgina sabr qilish bizada shu kam ya'ni sabr qilib hunarni oxirigacha o'rganib olib и keyin o'sha yaxshilik qilgan odamni yaxshiligini qaytarish kerak bizada shu tushuncha hozir yo'q bo'lib ketyapti ya'ni yaxshilikka yaxshilik qaytarmasdan yaxshilikka yomonlik qaytarish holatlari bo'lganligi uchun ham o'zbeklar bir birini u yerda podderжкa qilmas ekan man shu yerda yana bir narsaga guvoh bo'ldim kabardin og'aynim bor mani asetin og'aynilarim bor o'sha rossiyada tanishib qolganman ular bilan shu asetin kabardinlar ayniqsa rossiyada bilsangiz kichkinagina joy kabardin kabardina balkariya deydi aholisi bo'lsa bo'lsa bir besh yuz mingmi uch yuz ming aholisi bo'lsa kerak shu kabardin bolaga nima ish qilasan desam man supermarketda oxranada ishlayman dedi ya'ni supermarket охrанаsiga qarayman ikkinchisiga sen nima ish qilasan desam u ham assetin bola men supermarketni nachalnik охранаsiman deb. ha buni sen ish olganmisan desam ha dedi nega bu boshqa millatga o'tsam biza asetiya asetiya bilan kabarnin yonma yon biz kavkazliklar aqilmiz dedi o'zingni asetingni olmaysanmi desam asetinlar o'zi judayam kam hammai zo'r zo'r joylarda ishlaydi deydi ho'p sani qishlog'ingdagi odam masalan kelsa ishga olasanmi desam agar deydi birorta mani asetinim deydi xor ishni qayerdadir ko'rib qolsam yo ko'chada yotganinim qiynalayotgan man boraman сразу olaman uyimga olib kelib uyimda yashataman deydi to unga kvartira topib ish topib berib olib chiqib qo'ymagunimcha deydi mana bularni millatda mana bular bir birini juda chambarchas bular asetin kam bo'lgani uchun deb o'yladimda de, avvalambor lekin faqat mana kavkazliklar emas turklar ham shunaqa ular o'zbekistonga kelsa ham mani bir tanishim bor edi o'zbekistonga kelib ish qilmoqchi edi kel men kutib olaman dedim keldi man, man bilan uchrashdida lekin man bilan ish qilmasdan boshqa bitta restoranda turk bilan tanishib mana shu yerda yashaydigan tekstilchi turk bilan o'sha odam bilan biznes ochib yubordi keyin man so'radim san nega bunaqa qilding mustafo desam sababi deydi san o'zbeksan man bitta bechara turk deydi mana shu yerda ishlari yaxshi yurmayotgan ekan shuni поддeржка qilaman u mandan molni olib bu yerda sotadida boyib oladida oyoqqa turib oladi deydi bu fikrni qarang bu o'zini millatdoshini qadrlayapti yordam beryapti turklar sakson million bizadan ham ko'p lekin juda ahil kavkazliklar ham xuddi shunaqa ozarbayjonlar ham shunaqa rossiyani qatiga bormang ozarbayjonlar borsa bir birini darrov topib oladi darrov yordam beradi mobodo ko'chada bitta hamta ozarbayjon sipirb yurganini ichib ko'rganmisiz rossiyadami o'sha boshqa bir davlatda yoki beton qorib yurganini yoki qayerdadir o'sha musor axlat mashinachida tashib yurganini yok грузчикlik qilayotganini rossiyada kavkazliklarn deyarli hech qaysinisini to'qson to'qqiz foiz ko'rmaysiz sababi ular birinchidan bunaqa xor ishni qilishni o'ziga ep ko'rmaydi u och qolsa qoladiki bunaqa ishni qilmaydi ular o'ziga millatini g'ururiga yo'l qo'ymaydi ular boradi kerak bo'lsa sotuvchi bo'lib ishlaydi boshqa bir ozarbayjonni yoniga kirib kel deydi manga deydi otalik qil yoki okalik qil man turib beraman xizmatingni qilaman ikki uch yil ikki uch yildan keyin og'ia turib olgan sanga foydam tegib bo'lgandan keyin manga ham yordam berasan men ham o'zimni do'konimni ochib ishimni yuritib ketaman deydi ularda de sistema shunaqa ekan ularda butun xalq chambarchas do'st to'g'ri o'zbekistonlik e, e, tadbirkorlar bor qaysilarki o'sha kerak bo'lsa restoran ochib faqat o'zini o'zbekistondan hamqishloqlarini yoki o'zbeklarni olib kelib ishlatib o'shalarni поддержка qilayotgan misol uchun rossiyada bitta firmani ko'rdim e, ular restoranni ular mana kafe ochishgan deyarli to'qson to'qqiz foiz o'zbeklarni ishlatishyapti уборщицаsidan tortib menejerigacha ofitsiantidan tortib poverigacha mana ularga juda havasim keldi xursand bo'laman shu bolalarga omad tilayman mana haqiqiy millat parvar insonlar ularda faqat xo'jayini emas o'sha yerdagi ishchilari ham shu narsani yoqlaydi поддержка qiladi o'zi ishchilari ham axloqqa o'sha xo'jayiniga sodiq narigi restoran boshqa bir restoran kel manga ishga o'tgin sanga ming rubl ko'proq beraman desa bu yerdagi xo'jayinini sotib o'tib ketavermas ekan bunaqa insonlar ham bor lekin bu yanada ko'proq bo'lsa undan ham yaxshi bo'lardi tarixini xalqimiz o'rganishi kerak millatini o'rganishi kerak qadimda bizni buyuk millat bo'lganimizni bilish kerak shuni bilmaganligi uchun ham odamlar e, bu narsani tushunmaydi esdan ham chiqarib yuboradi biznd nimani bilamiz misol uchun maktabda o'qiganmiz alisher navoiyni she'rlarini bilamiz endi misol uchun she'r o'qish juda qiziq masalan menga yoqadi alisher navoiyni she'rlari lekin hamma uchun bu qiziq emas yoki amir temurni tarixini ha amir temur buyuk odam bo'lgan general hamma hammayoqni bosib olgan dunyoni egallagan kuchli odam bo'ldi tugat bu milliy ongni shakllantirish uchun yetarlimikan man o'ylaymanki yetarli emas bundan ham chuqurroq o'rganishimiz kerak misol uchun men o'zim guvoh bo'lgan holatim turkiyada istanbul shahrida o'zbeklar tekkesi degan joy bor bu joy nima ekan deb men borib qiziqib bordim ko'rdim o'zbek savdogarlari qadimda ham shu Qo'qonxonligi, xonligi ashtarxoniylar shayboniylar paytida deb o'zbekistondan turkiyaga borganda boshqa turklarga molni sotmas ekan o'zbeklar borganda shu o'zbeklar tekkesiga borar ekan bu o'zbeklarning mehmonxonasi borib mahsulotini tushirar ekan istanbulda yashaydigan Buxoroli, samarqandlik toshkentliklar bilan uchrashib mahsulotini hammasini ularga foydani qo'yib berib sen ustiga yana foyda qo'yib sotgindeb tirichligini qilib olgan deb o'zi u yerda mazza qilib ekan. yoki shahar aylanib yurarekan O'tdagi o'zbeklar tekkisa o'zbek savdo uyi degan. bizani mahsulotlarimiz o'sha yerdan sotishar ekan ular duxobalarni buxoro duxobasini yoki marg'ilonni shoyi ipi mahsulotlarini sotishar ekan o'sha paytda ham qadimdan xuddi shu narsa moskvada ham bo'lgan orenburgda bo'lgan qozonda ufada bo'lgan grozniyda bo'lgan hattoki checheniston poytaxtida o'zbek savdo uylar o'zbeklar qadimdan savdogar millat bo'lgan ya'ni biza xor ish qilib yuradigan millat bo'lmaganmiz biza qadimdan ham savdogar ham mana amir temurga o'xshagan harbiy ham mana u buyuk olimlarimiz borku mirzo ulug'bek ahmad farg'oniy beruniy yosh ham olim ham savdogar millatmiz ya'ni biza tadbirkor va ishbilarmon millat bo'lganmiz faqat buni biza bilmaymiz tariximizga qiziqmaganligimiz uchun vaholanki tarixni bilish birinchi navbatda odamda milliy g'ururni paydo qiladi odam o'ziga ishonch paydo qiladi bizada o'zimizga ishonch yo'q hozir bu savdo sohasida o'shu sovet ittifoqi paytida biza chiqib qoldikd bundan endi tiklab olishimizga ozgina vaqt kerak bo'lyapti man endi o'zimni sohamdan kelib chiqsa kamida besh yuzta yana bir o'yinchoq chiqarmoqchi bo'lgan odamlarga yordam berib shularga o'yinchoq sexini ochtirtirib chiqargan mahsulotini sotolmasa hammasini olib o'zimiz sotib beramiz shunga biza yordam beraylikki lekin o'zbekiston o'yinchoq ishlab chiqaruvchi miraвoй davlatlarga aylansin dunyodagi eng kuchli o'yinchoq ishlab chiqaruvchi davlatga aylanishini xohlardim e, o'yinchoq mani asosiy soham lekin e, odamdagi anvi nima desa bo'ladi har xil bizneslar ham qilib qo'ymasangiz o'yinchoqni ham ba'zan nima deydi hozir o'yinchoq zo'r ketyapti lekin ertaga masalan u soha ham sal marjalari pasayib qolishi mumkin yana uchta to'rtta biznesim bor o'sha restoran sohasida kafenalar ochib qo'yganman u sohada ham keyin elektr tovar ishlab chiqarish yo'lga qo'yganmiz savdo firmalarim bor anvar aka mana deyarli yigirma yillik tajribangiz bor biznesda haqiqiy biznesda lekin mana oxirgi paytlarda biznes trenerlar ko'payib ketyapti ya'ni ular biznesni o'rgatishadi vaholanki ko'pchiligini uh, bakgroundida qanaqadir biznes yo'q muvaffaqiyatli o'zi bu narsaga fikringizni bilmoqchi edim biznes trenerlar masalasida ho'p biznes trenerlarga uh, adashmasam shu ikki ming o'n oltinchi o'n yettinchi yildan bu narsa sekin sekin rivojlana boshladi shu boshida man endi o'zim shu marketing sohasida o'qiganim uchun biznes treninglardan biron narsa o'rganaman deb o'ylamadim u narsaga umuman qiziqmadim boshida lekin keyin ishchilarimni o'qitishga kerak bo'lib qoldi o'zimni vaqtim yetmaganligi uchun ikkita uchta ishchimni biznes treningga yubordim ikki ming o'n yettinchi o'n sakkizinchi yillarda va ular borib bilimlarini olib kelb manga taklif nima o'rganib keldinglar deganida ko'rsatib berishdi mana flayer chiqarishimiz kerak ekan veb sayt ochishimiz kerak ekan Kim ki, aytdim u flayer bizaga nima kerak bu flayer flayer butiklarga kerak kafelarga shu uylarga ta. Biz B2B ishlaymiz biz zavodlarga mahsulot sotamiz yoki optimchilarga o'yinchoq sotamiz man oxirgi sotmayman-ku, men flayer tarqati nima qilaman bizlani taktikamiz vоsще boshqacha Biz klientlar bilan ishlaymiz keyin veb sayt kerak veb sayt agar eksport qilmasangiz veb sayt kerak emas o'zbekistonda kim veb saytdan kirib qidirib yuradi qaterda o'yinchoqchi bor ekan yani. to'g'risida nima qiladi hamma o'razorga boradi oladi yoki mana o'yinchoqi nima toy bola toy bola firmasi yani, qaterda ekan deb qidirib topadi bizda veb sayt уже bor edi man yangilik nimadir yangilik o'rgandinglarmi desam o'sha uh, kitoblarda Filip kotlerni marketing management degan kitobi bor o'shandan bir ikkita frazalarni yetishdi. har xil rag'batlantiruvchi ruhlantiruvchi gaplar aytishdi-yu, lekin konkret bizani sohada rivojlantirib rivojlantiribyboradigan turtki bo'ladigan birorta bir, bir bizga yengilik ko'rmadik va uni amalga oshirib ularni aytgan fikrini hech qanaqa bir bizaga effekt foyda bermadi boshqa korxonalardan ham o'rtoqlarimiz tanishlarimiz endi ko'pchilikni taniymiz ishlab chiqaruvchilar, ular ham bir foyda olishganligini ko'rmadik shundan keyin xavfsalamiz pir bo'lgan biznes trenerlarni ham lekin ichida kuchlilari ham yan bor ya'ni backgroundi borlar bor o'zi tadbirkor bo'lgan o'zi ishlab chiqarish qilgan yoki o'zi biznes qilgan keyin biznes qilib sekin sekin boyib ketgan biznes trenerlar bor ular o'zini sohasida sizga zo'r bilim bera oladi chunki u tajribasi bor u katta yutuqga erishgan lekin hech qanaqa o'zini yutug'i bo'lmagan oddiy o'qituvchi odam chiqib turib man biznes trenerman desa u biznes trener bo'lmaydi u biznes, biznes spiker bo'lishi mumkin u просто nimadir o'qib olgan eshitib olgan gapini chiroyli qilib odamlarga yetkazib beradi e bu hamcha kerak emas deb bo'lmaydiyu end i faqat sizni ruhlantirishi mumkin undan ko'ra manimcha yaxshi bir psixologga borsangiz psixolog sizni bir o'rganib chiqadida ikkita uchta seansdan keyin ancha arzonga ham tushasiz sizga keyin zo'r anu, ruhlantirib sizni e, psixologik ong osti nimadir kasalligingiz bo'lsa ruhiy bir sizni qiyinchiliklar stresslar bo'lsa shuni olib tashlaydi siz ruhlanib ketib undan ham katta yutuqlarga erishib ketaverasiz man biznes trenerlarda shu sohasi bo'yicha biznes trener bo'lsa ma'qullagan bo'lardim masalan keng makon degan o'sha mebelni firmasi ular reklama qilish uchun aytmayapman o'zbekistonda mashhurroq bo'lgan chunki e'tiqod mebel zavodini egasi yoki o'sha yerda yurg'izuvchi odam mebel bo'yicha mebel biznesi bo'yicha biznes trening o'tsa bu loyiq bo'ladi o'rnida bo'ladi hamma qolgan yangi mebelchilar kichkinaroq mebel sexlar borib pul to'lab o'rgansa ko'p bilim oladi sababi ular bozorni eng top beshtaligi eng zo'ri nomer odin nomer ikki nomer uchlar ulardan bilim olish kerak yoki tekstil sohasi bo'yicha masalan baytex firmasimi o'sha eng katta bir firmani yurg'izayotgan nechadir million o'ttiz qirq million dollar eksport qilayotgan tekstilchi firmani rahbarimi marketing menejerimi chiqib sizga bilim bersa hamma tekstilchilar borib undan bilim olsangiz bu katta sizga foyda bo'ladi nimaga u sizga tajribasini sotadi quruq gap emas kitobdan o'qib olingan yoki bir bill gaytsi yoki buyuk buyuk odamlarni gapini eshitganingiz bilan sizga bir foyda berib qo'ymaydi u bill gayts dunyoda bitta elon mask bitta boshqa elon mask bo'lish hammaga ham nasib qilavermaydi en o'zbekistondan turib bill gayts bo'lish deyarli imkonsiz siz uning uchun amerikaga yosh paytingizda adez ko'chib ketish kerakda adez o'sha yerda muhojir bo'lib yashash kerak adez amerikani sistemasida siz o'sib kuchayib katta yutuqlarga erishishingiz kerak o'zi yigirma o'ttiz yoshda green carda yutib borsangiz siz qanaqa bill geyts bo'lasiz maksimum bo'lsa milliarder bo'lishingiz millioner bo'lishingiz mumkin tajribali odamlar bilim berishi kerak o'sha treningni o'rgatish kerak hammaga ilm bilim bersa bo'ladi lekin tajribasi yo'q odam nimani o'rgatadi undan nima o'rganasiz o'zi hali bir biznesni bir qilib qotirib qo'ymagan birorta bir biznesni qilib yurg'izib kuchaytirib brend bo'la olmaganda yana sizga kelib u aql o'rgatsa u g'alati bo'lmaydi ayniqsa yoshlarga man aytardimki biznes boshlamoqchi bo'lsang oldin bir o'zingni bahola san o'zi kimsan ya'ni man kimman deb o'ylash kerak de. man hozir necha pul pulim bor va nima riskkga olib nima biznes boshlamoqchiman misol uchun hayvonot olamiga ham mana qarasangiz o'rmonda biznes ham shunaqa narsada katta biznes bor o'rtacha biznes bor mayda biznes bor san shermisan qoplonmisan bo'rimisan yoki ani chiya bo'ri tulkimisan ya'ni sani уровенing ham o'zi kim aqliy va imkoniyating nima o'zi san o'zi hali student bo'lib turib masalan man o'sha paytda katta bir biznesga otilganimda yo'q bo'lib ketardim sababi sherlarni territoriyasiga bitta chiya bo'ri yoki bitta kichkina tulki kirib qolsa nima bo'ladi boribk birinchidan u o'zi sherlar nima ovlaydi buqa zebra ovlaydi sher oladigan narsani tulki ovlolmaydiku buqa oyog'i bilan bir tepada tulkini jag'i sinib dumalab o'lib ketadi o'sha yerda yoki sherlar ko'rib qolsa iye man teritga kirdimi deydi bu borada maydalab tashlaydidai ya'ni o'zi nechi pul puling bor nima biznes qilmoqchisan deb o'ylab ko'rish kerak men ham bir marta shu xatoi qilganman boya aytib berganimdek shu o'zim bilmasdan optim katta optoviklar bo'lishiga qaramasdan qo'rqmasdan bir narsani olib kelganmanda ularnikiga o'xshash bitta tovarni sotganman lekin ularni obyomiga ta'sir qilishni boshlaganimdan keyin ular xuddi shu narsani manikidan arzon qilib zararga olib kelib katta partiya tarqatib tashlashgan va man o'sha pulda zararga kirganman birinchi marta zarar ko'rishim bir yigirma ming dollarcha zarar ko'rib u biznesdan chiqib ketganman tez sababi odam to'g'ri baholash kerak man kimman o'zi bo'rimanmi man biznes qila olamani yo shermanmi yo tulkimanmi nima no o'lamoqchiman e kimlar bu baza, bu bozorda kimlar bor o'zi sherlar bormi yo bo'rilar bormi kim qaysi territoriyadan o'zimni nasibamni topmoqchiman balkim hali hech kim ochmagan territoriyaga bir cho'lga tushib sher sher bo'lmasam bo ham bo'ri bo'lsam ham bo, cho'lga tushib cho'ldagi sulayib qolgan shu suv ichmagan zebralarni tutib olib balkim yerman Leki, çöne, mani, yenge, uzunup, Çöke, lekin uning uchun ham mana yangi odam o'zini to'g'ri baholay bilishi kerak imkoniyatlarini to'g'ri hisoblashi kerak san yuz ming dollar puling bo'lsa yuz ming bilan boshqacha biznes boshlaysan o'n ming dollar bilan boshqacha biznes boshlaysan chuki bir million bilan vaобще boshqacha biznes lekin shuni aytardimki birdaniga katta pul tikib katta biznes boshlash kerak emas bu juda katta risk hamma ishni kichkina ishdan boshlab turib mana biza ham o'yinchoqni ikki xil o'yinchoq o'yichoq o'sha yuz ming dollar bilan boshlaganmiz bir yuz o'n ming dollar bilan kichkinasiga qochganmiz to'rtta dona stanok ikki xil o'yinchoq sekin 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 uni xilni ko'paytirib bozorni o'rganib sizni shunda tajribangiz paydo bo'ladi shunda sekin, sekin astalik bilan pul topganingizdan keyin qiyinchilik bilan topasizda pulni ham to'g'ri ishlatasiz boyagidaki bir millionlik birovdan qarz olib kredit olib yoki bir sherik olib kelib ko'ndirib tog'ingizni amakingizni o'rtog'ingizni pul tiktirsangizda bir millionlik ish birdaniga yurib ketmaydi avvalambor bir million dollarlik ish o'zi boshidan qurguninizcha 1 yil o'tib ketadi uni sotuvni yo'lga qo'yib ishga tushirib bozorga kirguningizcha yana 1 yil o'tib ketadi 2 yil 1 million dollar pulingiz muzlab qoladi a sherigigiz o'sha zahoti сразу sizdan o'sha norozi bo'ladi siz bilan urushib qoladi konflikt bo'ladi undan tashqari ham uni sotib yurg'izib yuborsangiz hali 2 yildan keyin ham siz kuchayib ketsiz, kuchayib ketdingiz kuchay olmasangizchi bankrot bo'lsangizchi unda nima bo'ladi kim to'laydi bu pulni ideya topish oson ideya hammada bor uni amalga oshirish juda yam qiyin har doim man maslahat bergan bo'lardimki o'zi mani emas ko'p katta biznesmenlarni dunyo bo'yicha hayotini o'qisangiz ular noldan kichkinadan boshlab sekin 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 piramidani o'sha zinalardan chiqib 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 kattalashib borishga mana biza ham o'sha oldin o'zbekistonni o'rizorda o'yichoq sotdik keyin viloyatlarga o'yinchoq sotdik keyin qozog'iston qirg'iz tojik ozarbayjon mana rossiya bozoriga kirdik keyingi maqsadimiz sekin sekin dunyo miqyosiga chiqish o'sha sharqiy yevropaga pokiston saudiya arabistoni shu arab davlatlariga o'yinchoq sotish birdaniga qilaman desangiz bu bo'lmaydi ho'p o'sha omadingiz kelib boyib ketsangiz ham shu biznesda bir millionlik ishda siz o'zingizni yo'qotib qo'yasiz chunki birdan katta pul keldi o'zingizni qo'yib yuborasiz o'ziniz ustida ishlamaysiz man bozorda karol ekanman sar ekanman deysizda man qirolman bo'ldi deb keyin boshqa konkurentlaringiz paydo bo'lib sizni sindirib sizdan o'tib ketadi a maydadan kichkinadan sekin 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 oyoqqa turgan odamlar qoqilsa ham yiqilmaydi bankrot bo'lib qolmaydi har doim yo'lini topib chiqib ketadi sababi unda juda katta bilim bor tajriba bor ko'nikma bor u biladi qayerdan qanaqa qilib chiqib ketishligini va u sekin sekin erishgani uchun o'sha eng oddiy qorovulidan tortib sexidagi eng past ishchisidan tortib menejerigacha buxgalterigacha qanaqa ishlashini e biladi sababi sex ochgan paytida uni buxgalteri yoki ishchisi qorovuli bo'lmagan u o'zi qorovul bo'lgan o'zi qaragan o'zi kerak bo'lsa bir kun yuk tashigan bir kun stanokda ishchisi chiqmay qolgan zakaz ko'p paytda o'zi ishlagan u shuni his qilib shu mahsulotlar bilan birga o'sgan shuning uchun u katta yutuqga erishib boraveradi yildan yilga